Islom Karimov qizi Gulnorani kimga bermoqchi bo'lgan, barcha sirlar fosh bo'ldi. Videoni oxirigacha tomosha qiling. Kanalimizni ilk bor ko'rib turgan bo'lsangiz, videoga like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimov qizi Gulnorani jurnalist Karim Baxriyevga bermoqchi bo'lgan. Buni Baxriyevning o'zi Lolazor podkastidagi suhbati davomida eslab o'tdi. Karim Baxriyev 1962-yilda Samarqand viloyati Urgut tumanida tug'ilgan. Taniqli jurnalist, yozuvchi, tarjimon, sobiq deputat, parlament a'zosi va siyosatchi. Suhbat davomida Karim Baxriyev Islom Karimov bilan bo'lgan uchrashuvlarini eslab o'tdi. Ismat Xushevning kitobida shunday gaplar bor. Karim 5 marta Islom Karimov bilan uchrashgan, lekin tafsilotlarni hech kimga aytmaydi. Bir ikkita detallarni aytganman, buning nozik taraflari bor. Bir cheti chiqib qolib, gaplar ham tarqatib yuborishdi-ku. Gulnorani olasan degan ekan Islom Karimov deb. Masalan, shunaqa voqea bo'lgan, lekin shuni 30 yilcha hech kimga aytmadim, deydi jurnalist. Ammo sobiq davlat maslahatchisi Mavlon Umurzoqov Karim Baxriyev haqida yozgan maqolasida shu voqeani yodga olgan. Shunga o'xshash turli tuman gaplar ko'p bo'lgan. U odamning nega menga mehri tushganini bilmayman. Men rad qildim, chunki toshkentlik bir qizga uylanyapman. Islom Abdug'aniyevich dedim, dedi Baxriyev. Islom Karimov qizi Gulnora Karimova universitetni bitirib kelayotganini aytib, unga uylanish haqida gapirgan. Ammo Karim Baxriyev boshqa bir qizga uylanayotgani sovchilar orasida davlat maslahatchilari Mavlon Umurzoqov, Xayrulla Jo'rayev, o'sha vaqtda devonda konsultant bo'lib ishlagan yozuvchi Abduqahhor Ibrohimov borligini aytgan. Mayli, baxtli bo'lgin, men to'yingga borsam, qo'riqchilarim to'yingni xunob qilib tashlaydi, deb fotiha berdi. Shu bilan bu gap shu joyda qoldi. 30 yil davomida hech kimga aytmadim, lekin Mavlon Umurzoqovning yozishicha, shundan keyin Islom Karimov uni chaqirib, men seni kadrovik iqtisodchi desam, sen qo'shmachi ham ekansan-ku degan. Shundan keyin Mansur Maqsudiy Erkin Vohidovning qiziga sovchi yuborgan. Shoir qizini Amerikaga O'zbekistondan tashqariga bermasligini aytgan. Keyin ular Gulnora Karimovaga sovchi qo'ygan va to'y bo'lib ketgan. Mansur Maqsudiy amerikalik biznesmen bo'lib, birinchi prezidentning qizi bilan turmush qurgan va 10 yil birga yashagan. Turmushlari buzilgach, unga va ukasiga tegishli bo'lgan O'zbekistondagi barcha mulklari tortib olingan. Ularning Coca-Cola Bottlers O'zbekiston qo'shma korxonasidagi ulushi va vositachi firma orqali Shvetsariyadagi Zero Max kompaniyasiga o'tkazilgan. Gulnora Karimovaga esa 2015-yili 5 yil muddatga ozodlikni cheklash jazosi tayinlangan. 2019-yilda esa u koloniyaga o'tkazilgan edi. 2019-yil martda Toshkent shahar sudi hukmi bilan Gulnora Karimovaga 13 yil 4 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangandi. Jazo muddatini 2015-yil 21 avgustdan boshlab hisoblash belgilangan.